O'rtoqlar, o'tkazib yubormanglar, videoni oxirigacha ko'ramiz. Qish yaqin, sovuq kunlar, katta davri keldida, to'g'rimi? Ha, rost aka. Ha, ana endi bu yog'iga полный qimmat qimmat urasizlarmi? Yo'q, narx-navoni oshirmaymiz. Bizga boshi bilan oxiri bir xilda. Точно, ya? Точно. Qarang, reklama qilib berishga qilib beraman, aka. Lekin narxni ko'tarib yuborsangiz, lekin xafa bo'lib qolamiz. Aka, sizni obunachilaringizdan kelsa, наоборот tushirib beramiz, aka. Точно, ya? Точно. 5 oling. Buni isitish qanaqa? Aka, xudo xohlasa, garantiya beramiz deganimizdan keyin ham ko'mirni kam yoqishiga garantiya beramiz, ham effektiga garantiya beramiz, aka. Isituvni ushlab turadi. Aka, ha, ichkarida yasalgan jarayonni ham ko'rsatamiz, kassetalarimizni ham qo'shib tashlaganmiz. Sababi эконом ishlatish, ko'mirni kam ishlatish и issiqlikni ko'proq ushlab qolish maqsadida, aka. Kassetani ikki dona qo'yadi xolos. Biz to'rttadan qo'yganmiz. Kassetasini? Ha. Ha, Sababi to'rttadan. Ham tozalash qulay, ham mani issiqlikni ko'proq ushlab qolish maqsadida. Ha, mashalloh. Mana bu hozir pol avtomat, avtomatlarni kassetasimi ichidagi? Ichida suv yuradigan joyi asosan jarayoni, aka. Iloji boricha avtomatlashtirilganga chok qo'ymaymiz. Ha, ha. Qo'l avtomatimizga ikki dona chok qo'yiladi kassetasini o'zida. Aka, bunimiz 350 400 kvadrat isitaveradi. Bularimiz 200, 250 har xil объем ga qarab qilib beraveramiz. Katta kilovat. Hozir yasayotgan jarayonimiz 2500 kvadratligini yasayapmiz, aka. Voy, vashim. Katta joylarga. Zavodmi deyman, ha? Ha, aka, объем ga qarab narx-navo nimalarni hamma yoqni o'zgartiraveramiz, aka. Bizni qulayliklarimiz, aka, asosan birinchi o'rinda reduktorini ikkitadan qo'yganmiz, aka. Motor kuch quvvatini kuchaytirib berish uchun, ko'mirni mazalab kirg'izish uchun. Birinchi ustunligimiz, aka. Qolganimiz endi materialga bog'liq, aka. Materiallarimizni hamma yog'idagida qalamdan qo'yamiz. Aka, заказ asosida заводской горелка largacha qo'yib beraveramiz. Voy, mashalloh. Zo'r ekan, lekin. Aka, xudo xohlasa, xijolat qilib qo'ymaydi. Ustalarimiz ham magazinda dillerlarini oladiganlarga ham xijolat qilib qo'ymaydigan darajada. Oldi sotdi qiladiganlar 12 ta viloyatdan bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Xudo xohlasa, birinchi qo'lga kelganmiz. Bemalol sizlar ham olib sotsanglar bo'ladi. Ishlab chiqarishni o'zidamiz, o'rtoqlar. Garantiya servislarimiz bor. Aka, vodiyliklar saxiy bo'ladi, bilasiz a, брат. Mana shu videoni tagida eng chiroyli kommentariy yozib, eng ko'p do'stini belgilab, misol uchun, storiesiga qo'yib, eng ko'p tarqatgan insonga bitta ajoyib hadya qilaylik, aka. Xo'p, aka, pechkamizdan shunday hadya qilamiz, aka. Bo'ldi. Birinchi, ikkinchi, uchinchi o'ringa, aka. Voy, mashalloh, o'rtoqlar. Uchtaga qo'yib yuboraveramiz. Короче, qishni biza bilan bemalol o'tkazsanglar bo'ladi. 3 kishiga, короче, ajoyib sovg'amizni, ya'ni pechkamizdan hadya bor, o'rtoqlar. Давай, shoshilamiz, bangillatib tashlaymiz inshaalloh kommentariyani. Sizlar uchun ajoyib sovg'alarimiz bor. Отметка qilish esdan chiqmasin. Sog' bo'lasizlar.